Annyeonghaseyo yorubun, barcha-barchalaringizga assalomu alaykum. Siz Farrux Zot kanalini tomosha qilmoqdasiz va men sizlar bilan har doimgidek Farrux Rahmanov. Bugun koreys tilida va nihoyat o'sha sizlar bilan Xitoy sanoq sistemasini o'rganib o'tamiz. Bundan oldingi, ya'ni 13-chi darsimizda sizlar bilan koreys sanoq sistemasini birga ko'rib o'tgan edik. Agar u videoni ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rishni tavsiya qilaman. Va juda ham sizlarga qiziqarli bo'lgan ma'lumotlarni berganman bu videoda. Bu videomiz ham juda ham qiziqarli bo'ladi. Bu yerda nafaqat Xitoy sanoq sistemasi va balki o'sha katta sonlarni ham koreys tilida bemalol aytishni o'rganamiz va shu mavzumizdan keyin biz bemalol qiyinroq bo'lgan gaplarni tuzishni sizlar bilan o'tamiz va bu sizlarga o'sha koreys tilida gapirish, so'zlashish va eng muhim topik darajasiga tayyorlanishga yordam beradi degan umiddaman. Demak, biz ketdik. Demak, yozaman. Xitoy sanoq sistemasi. Demak, Xitoy sanoq sistemasi. Xitoy sanoq sistemasida judayam oddiyroq bo'lgan sanashlar ishlatiladi va darsimizning so'ngida bu o'sha qaysi holatlarda qo'llanilishini sizlarga aytib o'taman. Demak, ketdik. Xitoy sanoq sistemasi. Xitoy sanoq sistemasi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 dan boshlanib ketadi. Xo'sh. Yil 1 il 1 i 2 san 3 sa 4 o 5 demek il i san sa o demek 1 2 3 4 5 demek il i sam sa o demak taraf tuzumiga yaxshilab e'tibor bering o'sha shunday koreys Xitoy sanoq sistemasida xuddi shunday talaffuz qilinadi demak keyingi sonlarimiz yuk bu 6 yuk bu 6 til 7 pal 8 gu 9 va nihoyat shib 10 demak sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman demak takrorlaymiz il i sam sa o yuk til pal gu shib demak 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 il 1 i 2 san 3 sa 4 o 5 yuk 6 sil 7 pal 8 gu 9 sip 10 demak sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman demak videoyingizni pauza tugmasini bosib yozib oling va men koreys sanoq sistemasida 10, 20, 30, 40, 50, 60, 100 gacha va 100 dan keyingi katta sonlarni sizlarga o'rgatib o'taman. Marhamat qilib yozib oling. Ship. Bu bizda 10 son edi. Ship 10 son. Endi diqqat bilan nazar solsangiz shift ya'ni 20 sonini qo'yish uchun bizga i kerak bo'ladi i bu 2 shift 20 i shift shularga bo'ladi degan umiddaman demak il i san sa o yuk til pal go shift ship. Demak, qarang. 10 ga 10 ni
iki gap koşayım ama iki gelme basın böyle. Konuşmaya kalıp olsun tarzda o gelme koşayım. Yani kengi sonumuz bu. Huzur. Kengi sonumuz bu. Sam yani uç son. Sam ship. Sam ship bu ıttız. Şunları böyle diyorum tamam. Kengi sonumuz sa tur. Sa ship. Bu kırık. Kırık. Demek ki sizler için böyle yapıyorum bir tamam. Demek o beş diyene. Lekin o şif bulsa bu eldik diyene. Ormuş bizde altı uzun. Ormuş neyse şu için bölünüşü altı yaz olamız. Altı bu yük. Şif bu altmış diyene. Demek 70 70 ne yazıyoruz için birinci 7 ne yazıyoruz ve 10 ne yazıyoruz ve bu bizde 70 oldu. 80 ne yazıyoruz için birinci 8 ne yazıyoruz yani pay 80 bölücü için ise 10 yani 10'unu koyuyoruz ve 80'ını yazıyoruz. Demek 90 ne yazıyoruz 90 sonunu yazış üçün ise gu sözünü yazalım. Gu toktası sözünü yazalım. Şifini koyup koyalım. Demek kurup durgenimizde cüddeyen o son yani i, sam, sa, o, yük, til, pal, gu yani 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve ularga o'sha şif yani 10 sonun qo'shish natijasida biz ishi yani 20 samshi yani 30 sashi yani 40 oshi 50 yukshi 60 tilishi 70 payshi 80 guushi 90 sonlarini yasab oldik. Demek sizlarga ushbu sonlarimiz tushunarli bo'ldi. Bu qaysi sanf sistemasidan ko'ra anchagina oson. Buni eslab qolish va o'sha yasalishda ham juda ham oson. Ya'ni tez eslab qolish mumkin ushbu sonlar. Juda ham tez eslab qolish mumkin. Agar men aytganimni tushungan bo'lsangiz. Agar aytganlarimni tushungan bo'lmasangiz, o'sha videoyingizni sal orqaga qaytarib, yaxshilab diqqat bilan o'sha aytganlarimni eshitsangiz ushbu sonlarni juda ham tez tarzda o'rganib olasiz. Ushbu raqamlarni videoyingizni pauza tugmasini bosib yozib oling va men keyingi sonlarga o'taman. Biz endi o'sha Xitoy sanf sistemasida koreys tilida, ya'ni Xitoy sanf sistemasida qanday qilib o'sha 41, 78, 98, 62 yoki bo'lmasa 89 sonlarini yasab olishimiz mumkin. Qarangiz. Demak, oddiy boshlab olamiz. Demak, bizda 40 soni 40 masalan 44 sonini yozmoqchi bo'lsak, demak 44 sonini yozmoqchi bo'lsak, nima qilamiz? 4 bizda sa sa ship demak 40 4 mana sa ship sa 44 tushunarlimi? Yoki bo'lmasa 20 4 sonini yoki 26 yasab turamiz. Keling 26. Demak i ship 20 yuk 6 bu hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Juda ham oson i ship yuk. Ya'ni 21-ni ayta olasiz va yuk 6 sonini ayta olasiz. 26 soni hosil bo'ladi. Yoki bo'lmasa yana bir ko'rsataman, yana bir marta burunda boshqa sonlarni ko'rsataman. Yoki 92 degan sonni qanday yozamiz? 92. 92. Demak 90 sözünü yazıyoruz ve 2
sözünü yazamız. Tamam. Gushin i 92. Bu juda ham oddiy bo'lgan sonlar hisoblanadi ushbu nuqtai sanoqimiz. Demak, videoingizni pauza tugmasini bosib yozib oling ushbu namunalarni va biz kelasi o'sha yuqori juda ham katta bo'lgan sonlarni sizlar bilan o'rganib o'tamiz. Demak, yozib sizlar bilan bugun yana o'sha katta sonlarni o'tamiz. Bu 100 va 100 dan yuqori bo'lgan sonlar. Biz Koreys sanoq sistemasini sizlar bilan 100 gacha o'tgandik va Xitoy sanoq sistemasida ham ushbu son o'zgarmaydi. 100 pek bo'lib qoladi. Pek bo'lib qoladi. Demak, pek 100 son mi chong mi man man bu on mi on mi si man bu yüz mi man pek yüz chong mi man on mi si man yüz mi. Demak, keyingi sonlarimiz, keyingi o'sha yuqori bo'lgan sonlarimiz. Demak, pek man. Pek man. Endi bu bizda 6 ta nolga ega million raqam. Pek man million. Shuni bo'lyapti degan umiddaman. Endi milliard so'zi qanday bo'lishi mumkin? Milliard sizga juda ham oddiy. Milliard. Oddiygina ok desangiz bu milliard degan ma'noni bildiradi. Demak, milliardda bilasiz 9 ta nolni bo'ladi. Demak, mana milliard. Ok, oddiy, ok deb taraffuz qilinadi. Demak, do'stlar, qaytarib olamiz. Sizlar bilan pek, yuz, chong, ming, man, o'n ming, sip man, sip man, yuz ming, sip man deb yoziladi. Lekin sip man deb o'qiladi. Sizlar shuni esdan chiqarmang, yo'l-yo'lakay o'rgatib ketaman. Simman, yüz min, pekman, milyon, ok, milyar. Demek sizler de şunlar yapıldı. Yine bir madde düşündüremem. Pek, yüz, ton, min, man, on min, simman, yüz min, pekman, milyon, ok, bu milyar. Demek, videoyinizde pauza tüymesini bozup yozib oling va biz kelasi nimaga o'tamiz va qaysi holatlarda Xitoy sanoq sistemasini qo'llasa bo'ladi va shu haqida sizlarga ma'lumot berib o'taman. Xitoy sanoq sistemasi umuman qaysi holatlarda qo'llaniladi? Xitoy sanoq sistemasi birinchi navbatda yillarga, oylarga oylarga va minutlarda qo'llaniladi. Yillarga, oylarga, minutlarda qo'llaniladi Xitoy sanoq sistemasi. Demak, do'stlar, va ikkinchi navbatda nima deysiz? Ikkinchi navbatda umuman 100 dan yuqori bo'lgan sanoq sistemalarida koreys tilida barcha o'sha holatlarda Xitoy sanoq sistemasidagi sonlardan foydalaniladi. Demak, ushbu so'zimni konspekt qilib yozib olsangiz ham bo'ladi. Umuman olganda, ikkinchi navbatda mana yozib qo'yaman. Umuman 100 dan
yüzden yukarı, yukarı, yüzden yukarı bo'lgan, bo'lgan holatlar uchun, holatlar uchun, yuzdan yuqori bo'lgan holatlar uchun barchasiga, ya'ni koreys tilida, koreys tilida, koreys tilida barchasiga, barchasiga Xitoy, Xitoy sanoq sistemasidan foydalanadi. Demak, qisqaroq yozdim. Demak, do'stlar, qarang. Birinchi navbatda yillarga, oylarga, minutlarda qo'llaniladi Xitoy sanoq sistemasi, koreys tilida. Yoki bilmasam, umuman yuzdan yuqori bo'lgan holatlar uchun koreys tilini agarlar barchasiga Xitoy sanoq sistemasidan foydalaniladi deb yozdim. Demak, bu qaysi holatlar? Agar siz o'sha biror stadionga borsangiz va u yerda odamlar ko'p bo'lsa, ya'ni yuzdan yuqori, ya'ni o'sha tabiiy holatki yuzdan yuqori, ya'ni ko'p odamlar yig'iladi stadionda. Shuning uchun unda bu paytda Xitoy sanoq sistemasidan foydalanasiz. Va yana ko'pincha bozorlarda kilogrammlarni o'lchashda o'sha Xitoy sanoq sistemasidan ko'proq foydalanadi koreys tilida. Va o'sha holatlarda juda ham ko'p qo'llanadi Xitoy sanoq sistemasi. Ammo oddiy o'sha 100 gacha bo'lgan holatlarda biz o'sha koreys sanoq sistemasini qo'llaymiz va 13-darsda koreys sanoq sistemasini qaysi payt qo'llashni ham qisqacha tushuntirib o'tganman va o'sha videoni ko'rishingizni sizlarga tavsiya qilib qolgan bo'lar edim. Demak, azizlar, nega yillar oylarni yozib ko'rsatmadingiz deyishingiz mumkin. Bu kelasi darslarimizda yillar oylarni sizlarga yozib o'rgataman. Bu boshqa dars bo'ladi. Agar hozir sizlarga yozib ko'rsam, bu juda ham videomiz ham uzun bo'lib ketadi va juda ham zerikib qolishingiz mumkin. Demak, sizlar bilan men Farrux Rahmanov va Farrux Uzod kanali bo'ldi. Kelasi darslarda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.